Tur, qochib ketdi, sharmanda. Qanaqa o'yla bu? Har doim turardingiz-ku, turing, dadasi. Qo'limda otdim-ku sizni, dadasi, turing. Qor qizni ham soqoli bo'ladimi? Bu hayotda nimalar bo'lmayapti, aka? Qoravojon, kechki she'r aytib bersam, sovg'a berasizmi? Sizga jonimni ham beraman, go'zal. Go'zal qiz. Ayting. Qor bobomiz oppoq, peshonasi yalpoq, hassasi yog'ochdan bo'lgan, o'zi bir uydan bo'lgan. Yemadi-ku. Ketdim, man o'zi kelaman. Maqsad. Maqsad. Ya mana sifatli pechenyelar hamma qo'yibdi stoliga. Nima bu, shunchalik trendga chiqdimi bu pechenye? Maqsad. Eshikka chiqib kelsam mayli, mamak. Bor. Qor qiz qoladi men bilan. Qo'zigul. Bilaman shu yerdasiz. Aralashtirib yedingizmi deyman. Siz xijolat bo'lmang, hozir yangi yilda hamma aralashtirib yeyapti. Qo'zigul, men sizni sevaman. Siz uchun jonimni beraman. Jonim. Tavba qildim. Xolam, ming bor uzr. Sevishganlar haqida video ko'rayotgandim. Uzr, uzr. Xola, qanday kirdingiz? Человек паук misiz? Tavba qildim. Ko'chaga chiqdim. Maqsad. Ya Sebastianmisiz? Maqsad, maqsad deysiz. Ismingiz Maqsadmi? Nima maqsad? Maqsadni aytaymi? Maqsad mana shu Qo'zigulni sevaman. U uchun jonimni fido qilaman. Seni sevaman, Qo'zigul. Ha, shoxchangga seni. Uni biz tushundik. Maqsad nima? Sizni maqsadingiz nima, amaki? Nima maqsad? Mani maqsadimmi? Bola. Derazadan otib olinglar. Qor qizni menga qo'yib beringlar. Asta, asta kayfim bor. Asta o't faqat. Qo'ykizda ekansan. O'tir. Kimni qizisan sen? Rashidboyda. Ana bedinstda o'qiydigan qizimmi? Asta! Ay, basharay qursin, qo'ling shishsin. Qo'zigulmi, qo'zivoying boshingda qolsin. Yangi yil ham tiqding. Sevmay o'l, qayerdan ham shunga xo'p dedi. Aytdim, aytdim, o'z oyog'i bilan keladi qor qizi. Qor qiz emasman man, Rustamman, Rustam. Kim? Rustam. Bizga farqi yo'q. Go'zalim. Rustamman deyapman. Biz bilan Qo'yvor, Rustamman. Go'zalim, bu kecha men bilan qoling.